Kimsan oldimga? Mana sen kimsanki, man san oldingga boraman. Sabr qilsang bo'ladi. Mana shu Qani, kutamiz. Yo'q, Qani? odam emasman, qarab turgin. Qani, qani, ko'raylikchi. Ko'raylikchi. Ha, ko'raylik. Ha, sen keldingmi Karimaga? Bo'ldi, gap yo'q. Sen bilan ham qonun bo'yicha gaplashamiz. Gapir, qonun bo'yicha ko'raman nimani gapirasan. Ha, bo'pti. Biz sanga o'xshab Sasilamay sanga o'xshab gapiring, o'tirmaymiz. erkak. Qonun bo'yicha gaplashamiz san bilan. Tushundingmi? Sani ochiq ko'rsatsam, hammani oldida men bilan gaplasha olammikin? Mana ochiq savol. Ochiq ko'rsat, уже ko'rsatib bo'lgansan boringni, maylimi? Man ko'rsatsam, mana sanga, o'zi sani sizlamayman endi, Hamma bo'ldi. joyda gapirib bo'lgansan. Bitta men emas, sen hamma o'liklarni ustidan Ey, maslahat sanga qilib o'sha yurgan kuni ham aytganman, insonsan. ey, internetga olib chiqma deganman. Avazbek, iltimos, Internetga olib sansiramasdan chiqma deb gaplashingmi? aytganman sanga. E, sizlamayman buni, kim bu? San kimsan? Мошенник san. Qo'lim ustidan pul Hammani ona, sani bolang bola, qolganlarni bolasi bola emasmi? А вот именно, o'shaning uchun ham janjal bo'lyapti, xo'pmi? Ha, sani bolang bola, sani qolganlar bolasi bola emasmi? Mani bolam Sherzodni, Faridani onasi yo'qmi? Sitorani onasi yo'qmi? Mani onam yo'qmi? Qolganlar onasi yo'qmi? Nima internetga chiqib karillayapsan? Bor politsiyaga ayt dardingni. Nima politsiyaga aytmayapsan? Bor politsiyaga ayt dardingni. Xudo xohlasa ko'rishamiz. Ay, ko'ramiz. Sen aldab yurib, erta indin Nimani qilib, aldabman men? Senga o'xshagan yolg'onchi emasman men, tushundingmi? Ha, ko'ramiz deyapman-u. Karillama oxirida ko'rasan. Sen kimga Men hech kimga ishonmayman. Men hech kimga ishonmayman. Ismlarigacha ham aytib beraman kimligini. To'xtab tur, Ayt, ayt qani. Qani, qani tuhmatchi aytchi. Joyida aytaman. Kim ismi joyida bor ekan? aytaman, to'xtab E, tur, hech joyida kim aytaman. aytolmaysan sen. Ayta Katta olaman. odamlarni Sen nima deb o'ylayapsan? aldab yuribsan. Sen nima Bir deb narsa bor o'ylayapsan? aytaman, bir narsa bor aytaman. Hech nima yo'q aytadigan sanda. Hech nima yo'q. Ko'ramiz nima yo'q. O'shanda bilasan. Bolang o'lgan bo'lsa-chi, aybni o'zingdan qidir, qolganlardan qidirma bolang o'lgan bo'lsa. Sandan so'ramayman, xo'pmi? Meni bolam qanaqa ayol bo'lganini men juda zo'r bilaman. Sani yoningdagi ko'sa qo'zilardan Ha, so'ra. Sanlar ayollarni Xo'p, sen o'zingga ishonar ekansan. Senlar sanlar. Kel, прямой эфир qilamiz, men senga ko'rsataman. Rozi bo'lasanmi? Sen bilan. Rozi sen bo'lasanmi? Sen Men bilan senga bor-ku, ko'rsataman. ana shu Chidaysanmi? bolalar bor-ku, ana shu Jamshid bormi, Siroj Chidaysanmi? bormi? Ey, senga ko'rsataman. Hammang bor-ku ayollar. Senga ko'rsatsam chidaysanmi sen? Og'amisanlar, xo'pmi? Senga ko'rsatsam chidaysanmi sen? Nima qila olasan прямой qilsam? Nima qila olasan? Ha, chidaysanmi? Sen oldinga kela olyapsanmi? Ay, yo'q, sen kimsanki men sani oldingga boraman? Bormi sen o'zi yuzing bormi? Sen kimsan, sani oldingga boraman? Sen kimsan? Sen kimsan? Ay, sen kirding hozir pastga. Nima qilib o'tiribsan oldinga? Yig'ib Sen olib kirding. o'zingni hammani. Sen kirding. Bor-ku. Sen mendan yordam so'ragansan. Sen kimsan? Sen mendan yordam so'ragansan. Qo'yib beramiz запись ingni. Yordam so'ramaganman. Nima mendan yordam so'rading? So'ragansan. Yordam so'ragan, xo'pmi? Ey, mendan yordam so'ragan запись ing bor. Mana, запись ing turibdi. Mendan yordam so'ragansan. Sen gapirgan gapimni juda yaxshi bilaman. Sen oldinga birinchi borgan kim bo'ladi? Kim bo'ladi sen oldinga? Men oldinga. Sen yordam so'ragansan. Qayerda yotgan? Sen so'ragansan, aynan sen so'ragansan yordamni. Nega kirgizmaganman senlarni? E, sen so'ragansan yordam. Menda запись ing turibdi. Yordam so'ra. Avazbek, siz yordam bermasangiz kim yordam beradi? Ayting. Qanaqa qilib olib kelaman deb yig'lab, yig'lab yordam so'raganlaring turibdi menda. Senlar o'sha paytda Yotdi. qani seni ham bolang o'lsin, sen qanaqa o'tirasan? Sen bezgan. Ha, sani bolang o'lganiga birov sanga bironsa deyapti. Sandan pul so'raganini bilaman, xo'pmi? Mana shu kanalni ham bor-ku, mana shunaqa qilib meni bolam agar bugundan keyin bitta kanalda bir joyda bitta chiqargin, Daliluzdan boshqa bitta chiqargin, hammang javob berasan. San Daliluzing chiqarsa bo'laveradimi hamma narsani? Dalil bildingmi? U meni kanalim dedikchi. Men o'zim ochganman u kanalni. Otangga rahmat. Mana shu gap kerak edi. Daliluz sani kanalingmi? Chiqara olmaydi. Hech kim chiqara olmaydi. O, молодец. Bitta narsa chiqar bugundan keyin men ko'raman nima Ha, joning sog' bo'lsin. Daliluz sani kanalingmidi? Bo'ldi, gap yo'q. Gap yo'q. Daliluzda chiqqan hamma narsaga seni sani bo'yningga qo'yamiz bo'lmasa. Qo'yaver. Bemalol javob beraman. Onaman javob beraman. Oxirigacha turib javob beraman. Qo'yaver. Bemalol. Meni kanalim kanal, bilib qo'y. Haddingni oshib, o'z-o'zingcha haddingni oshasanlar. Ayrimlaring ham eshitib olaring. Bitta meni qizim haqida muhokama bo'lsin mana shu kanalda bugundan keyin. Bitta muhokama bo'lsin, men o'zim bilaman sanlarni nima qilishni. Bitta-bittalab tortaman hammangni. Yaxshilab quloqlaring bilan eshitib olaring. Marjonang bormi, boshqang bormi, hujuming bormi? Hammangni olib borib olib kelaman. Menda ham bor juda ko'p narsa. O'ylayapsanlar, indolmaydi ona. Shu paytgacha indamadim. Yetadi indamaganim. Meni Alaykum, Feruza opa, yaxshimisiz? Ketdilar. Nima uchun xalqqa ko'rsatishdi unda rasmlarni, videolarini? O'zi tarqatib yotibdi. Yoqmas ekan. Kimga osiladi bu? Yoqmasa nimaga tarqatadi? O'zi tarqatdi odam. Endi yoqmay qolibdi. Xohlagan odam gapiradi. Orqasidan gapirmadir. Orqasidan gapirganimiz yo'q. O'zi tarqatdi-ku, hujumiy. Birinchi o'zi tarqatgan. Kim tarqatdi?